Afg'onistonning mana bu burchagida qabriston sukunat hukmron. Na kuy bor va na kulgu. Dahshatli portlash 64 kishini qurbon qildi. Vodiyni g'am alam qariga otdi. Endi bu yer bevalar vodiysi deb ataladi. Butun boshli qabriston bir kunda to'ldi. Bevalardan biri Turpekay erining qabrini har kuni ziyorat qiladi. U juma namoziga chiqqandi. Shunda bomba portladi. Bu vahshiylikni kim qilgan bo'lsa ham rad etmoqda. Hamma bolalarim ruhan ezilgan, xasta. Bir yil o'tdi va biz hamon qayg'u ichida yashaymiz. Men o'sha jumani eslayman. Bugungi kabi bir yomon kun edi. Yuragimizdan alam va azobni chiqara olmadik. Uttistort ayolning erlari mana shu qabristonga ko'milgan. Akalari, otalari va o'g'illari qatorida yotishibdi. Xudkush hujumchi masjid ichida juma namozida o'zini portlatib yuborgan. Bu hujumda omon qolgan erkaklar yana namozga kelishdi, ammo qurollangan qo'riqchilar bilan. Hozirga qadar hech kim mas'uliyatni bo'yniga olgani yo'q. Ammo bu viloyat IŞİD qarorgohlaridan biri bo'lgan. Fojiyadan keyin esa hukumat bir necha va'dalarni berdi, lekin ular amalga oshmadi. Qishloqning bevalari, yetimlari va yoshlari hamon dahshat ichida, hamon shikasta. Bu aza emas, balki 2 yosh aka-ukaning to'yi bo'lish kerak edi. Odatda musiqa va kulgu yangraydi. Odamlar raqs tushadi. Ammo bugun yuraklar alamga, ko'zlar yoshga to'lgan. Kuyov o'z jigarlarini yo'qotdi bu portlashda. An'anaga ko'ra u akasining qallig'iga uylanmoqda. Maqsad uni himoya qilish. Bisyar jovona tag'ir xuddi hamma narsa o'zgarib ketdi. Ular ortiq ziyofatlarda jam bo'lishmaydi, yolg'iz yashashadi. Hammaning yuragi vayron. Aslida mening emas, akamning to'yi bo'lishi kerak edi. Ammo u yo'q endi. Endi mening to'yim bu. Hech kim xursand emas.